2. Ma. O yo'q. Ah, ay oyog'im. Ah, ah, ah. JB, ma. O yo'q. Ah, ah. Qani, hammanglar otib ko'ringlarchi, oxirida men otaman. U tegdi. O, endi mani urinishim qani? Hop. Vay, meniki tushib ketdi. Ha, mayli, hech yo'q. Ikkinchi marta. Mana, hop. O. U ozgina qoldi. Ko'rdinglarmi? Ozgina qoldi. Yo'q, Sonic. Ozgina qoldi. Oyoq Sonic. Drayten, qani siz bir marta otib ko'ringchi, mo'ljalingiz tegarmikan? Qani? Qani? Qoyil, qoyil. Qani Umar, siz oting. O'tib ketdi. Ha, mayli. JB, siz otingchi, keyin men sizdan keyin yana men otaman. Qani? Qani? 2 3. Voy, JBniki ham o'tib ketdi. Endi men otaman, men otaman. Qani? 1 2 Qani? Voy, yer tagiga tushib ketdi. Voy. Voy, yomg'ir yog'ib ketdimi? Voy, bolalar, yomg'ir yog'ib ketdi. Maza qilib kamon otishaman degandim. Voy, nima qilamiz endi? Bolalar, unda Ketdim man uyimga. Man uyim yaqin. Ha, yuringlar, mayli, Umarning uyiga ketdik, rostdan. Ketdik Umar unda uyingizga. Ketdik, ketdik. Bolalar, kelinglar, kechikmanglar. Uy, yomg'irdan ustimiz shilta bo'ldi-yu. Ketdik, ketdik, ketdik. Umar, kiring. Ketdik. И, tushunmadim, bu nima? Kimniki u? Bu xatmi, tushunmadim. Ochib ko'ringchi, kim tashlab ketgan bo'lishi mumkin? Oling. JB, kiring, tashqarida turmang. Nima deb yozilgan, o'qingchi? Yangi sarguzasht boshlash uchun shu yerga yaqin bo'lgan qishloqni top. Nima? Menga tashlang, menga tashlang. O'qing, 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 men ham o'qing. Qani, o'qib ko'raylikchi. Bolalar, eshitinglar, eshitinglar. Men baqirib sizlarga ham o'qib beraman. Xo'p. Nima degan? Yangi sarguzasht boshlash uchun shu yerga yaqin bo'lgan qishloqni top. Bu yerda yana juda ham ko'p varaqlar bor ekan. Qolgan varaqlarda menimcha hech narsa yo'q. Bo'm-bo'sh ko'rinyapti. Tushunmadim. Menga berib ko'ring, bitta o'qib ko'ring. Tushunmadim. Bu yerga yaqin qishloq bormidi qayerdadir? Yangi sarguzasht boshlash uchun shu yerga yaqin. Trident, Tridentga beringchi. Kim tashlab ketgan bo'lishi mumkin bu xatni? Sarguzasht boshlash uchun. Yangi qishloq bormi shu yaqinda? Drayten, siz bilasizmi, shu yerda qanaqadir qishloq bormidi? Ha, bor. Men sizlardan oldin bu qishloqqa ko'chib kelganman. Ha, to'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Siz Men sizlardan yaxshiroq bilamanda bu yoqda nimalar borligini. Ha, tushunmadim. To'xtang, to'xtang. To'xtanglar, bolalar. Axir bu yerda to'rtalamizdan boshqa hech kim yashamasa, qanday qilib bu xatni kim tashlab ketgan bo'lishi mumkin bu yerga? Yoki kimdir bizni kuzatyaptimi? Sonic, Sonic, balkim o'sha narigi qishloqdan kimdir kelgandir. To'g'ri.